Hayvon, yana tishingni yuvmasang, mana shunaqa oqartirib qo'yaman yana. Bundaqchi? He, ana красавчик bo'lding. Keyin qaytadan aytib yuribdi. Хейтер larga beraman sarrabdan ketasan-da. Ey, Kamina g'alaba qozonadi. Tomosha qil derazadan. Quyosh qilar jiz jiz. Dadang keldi, qiz qiz. Ha, o'g'ilton, yarim kechasi qo'y yog'i yeb yuribsizmi? Ey, otaxon, tushunmaydigan narsangizga aralashmang, bu yerda rep battle bo'pti. Repmi? Qahmando qilaman, qarab tur. Rep aytaman, eshit, hayotni dog'i, eshitganlarni gullaydi bog'i. Sen yurgan yoshlik chog'i, Eminemni men ko'targanman, qo'y yog'i. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin o'zimga. Round hida. Yomon qildi otaxon. Papa, to'yordingiz lekin sizni bu yo'l kelajak kutyapti. Uyga borgin, seni katta narsa kutyapti, hayvon, Maykey Plos. Cherryni mashinalari zo'rda, o'g'lim. Yig'ib qo'ygan pulim bor. Bitta mashina olib chiqay, sen mana shu yerda o'tirib tur. Давай, pa. Mashinani qara, asalligini. Assalomu alaykum, nima xizmat? Qizim, jicha yig'ib qo'ygan pulim bor, bitta shunga mashinani moshinalardan ko'rsatib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Bu avtomobilimiz Tiggo 2 Pro avtomobili. Qichiq ekan, singlim. Vo, bu Cherryni qanaqa modeli? Bunisi Tiggo 7 Pro. Hozirgi ko'rgan ikkala avtomobilingizni ham Boshlang'ich 25% dan to'lab, qolganini 5 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Rostdan boshlang'ich 25% dan to'lasam bo'ldimi? Yuring, olaman, singlim. Ya qizim, vodiyda filialinglar borligini umuman bilmagan ekanman. Albatta, Andijonda ham, Farg'onada ham, Namanganda ham Cherry'ning filiallari bor. Ha, vodiyliklarga maza bo'pti-da. Bo'ldi, rasmiylashtiramizmi unda? Bo'ldi, qizim, mana yig'ib qo'ygan pullarim bor. Cherry, Cherry lady. Dada, mashinangizni pulini prodyuserimga tikib yubordim, uzr. Qizim, ambulatoriyaga admin bo'ladigan odam bor ekanda, ertaga kelin mana. Olmab, mashina olaman deydi, qanaqa mashina olding? Gibrid, gibrid. Gaz bersang ham yuraveradi, ovqat bersang ham yuraveradi. Stressga chiqma, stressga chiqma. Gay, gay, sekin chetga ol, chetga ol. Mashina olib minib yuraman degandim ha. Pap, yangi stilimga nima deysiz? Ilayni hammasi deyman, ko'tar ishtonni, hayvon. Aka, toza tabiiy asal olasizmi? Yo'q, kerak emas. Aka, ariyani to'zitib o'zim olib kelyapman. Qarang, chaqib tashladi. Yo'q, kerak emas. Ona arisi ham bor ichida. Voy, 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 ona arini qidirib kelishibdi. Voy, voy. Ya, yangilikni qara. Xonsaroyning muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 15% to'lab, uy xarid qilishingiz mumkin ekan. Zo'r ekan u. Bolangizga hunar ham o'rgatay demaysiz. Хотя бы sportga boring. Dada, Ana, daydingiz keldi. Dada, daftarim tugagan ekan, mashinangizda dars qildim. Dada, mana kapoti bilan mana u taraflarda matematikadan dars qildim. Mana bu tarafida odam va uning salomatligidan dars qildim. Ertaga mashinangizni berib tursangiz, ustozimga uy vazifani ko'rsatardim. Qo'yag'i, signal berma. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik. Sen odam bo'lmaysan. Joningga tegdi. Nima qilding mashinani? Yur, oldinga tush. Sportga beraman seni. Bolangiz hozir oyog'ini sindirib qo'yadi. Dada, raqib tayog'ini болевой tortib sindirdim, lekin nimagadir meni oyog'im og'riyapti.